بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي مقدمة لدراسة الأصول الثلاثة. محترم شيخ أزلرن سوزلرن بسم الله و الله كي حمد سنا و پیغمبر صلى الله عليه وسلم كي صلاة سلام بدن başladılar و ايددلر كي اتكن درسimizde biz sizler bilen birgelikde 3 أساس كتابة حقده قصقش معلومات أورغنغن بولدك. قلنا أن قبل أن ندرس هذا المتن نسأل عن أسئلة خمسة. وبو متن أورغنغنشمزدن ألدن بر بز 5 سوالغا جواب بيرشمز كيرك إدي. لماذا ندرس التوحيد؟ برينسي نمو üçün biz توحيد نورغنمز. لماذا ندرس هذا الكتاب؟ İkinci سوال نمو üçün aynen şu kitap نورغنمز. ما هي الأصول الثلاثة باختصار أسئلة القبر؟ Keyingi savol 3 asl deganda nima ko'zda tutiladi? Bu 3 asl deganda qabrda beriladigan 3 savol edi. Mal fa'ida min ad-dirasa qulna al-ijoba an asl al-qabr. Keyingi savol bu 3 aslni o'rgansak, 3 asosni o'rgansak bizga nima foydasi bor desak, foydasi shu bo'ladiki, har bir mu'min musulmon demak qabrda to'g'ri javob bera oladi shu 3 savolga. Al-khamis muhtawa hadha al-matn. Keyingi savol bu kitobni ichidagi mavzular shu haqida bo'ldi. Qulna ihtiva al masal al arba' va biz aytdikki, bu kitob o'z ichiga olgan mavzulari va birinchisi 4 masala al masal al thalatha ikkinchi mavzusi ikkinchi mavzusi va bu 3 masala, ya'ni tauhidning 3 qismi haqida. Limadha nadrus al tauhid? Keyingi qismi bu nima uchun tauhidni o'rganamiz degan savolga javob. Sharh أسئلة القبر. Keyingi kitobni mavzusi bu 3 asosning o'zi. Al-Khatim. Va kitobni oxiri esa xotimadir. Nabda al-an bid-dars al-awwal, qism al-awwal. Hozir biz sizlar bilan birgalikda birinchi shu kitobni birinchi qismini o'rganamiz. Al-mas'al al-arba. 4 mas'ala haqida. Al-mas'al al-arba, al-mas'al al-ula al-ilm, labud an nata'allam awwalan qabla an na'mal. 4 mas'alaning birinchisi bu ilmdir. ilm deganda biz shuni nazarda tutamizki, har birimiz ilm olishligimiz vojibdir. Fa iza ta'allamna labud an na'mal. Va bu sharqiy ilmni o'rgangandan keyin albatta biz bu ilmga amal qilishimiz kerak. Va iza ta'allamna va amilna labud an nad'u la hadha alladhi ta'allamna va amilna bih. Agar biz ilm olgandan keyin amal qiladigan bo'lsak, albatta mana shu o'rgangan ilmimizga va qilayotgan yaxshi amalimizga boshqalarni ham chaqirishimiz kerak, ya'ni da'vat qilishimiz kerak. ولا بد ان نصبر. Undan keyingisi albatta mana shu yo'lda, ilm va amal yo'lida, da'vat yo'lida sabr qilishimiz kerak. Nasbir awwalan ala at-ta'allum, ala al-ilm. Birinchisi ilmda sabr qilamiz. Wa nasbir ala al-amal. Wa amalda sabrli bo'lamiz. Wa nasbir ala ad-da'wa. Wa da'vatda sabrli bo'lamiz, bardavom bo'lamiz. Sana'na hadha fi ad-dunya bi idhnillah nujib an as'alati al-qabr. Mana shu ishlarni biz agar bu dunyoda qiladigan bo'lsak, hammasini demak Allohning izni bilan qabrda mana shu 3 savolga javob bera olamiz. Ad-dalil ala hadhihi al-masail al-arba' surat al-asr. Mana shu 4 masalaga Alloh taolaning kalomidagi, ya'ni Qur'ondagi Asr surasi dalil bo'ladi. Faman la alladhi la yati bi hadhihi al-masail al-arba' huwa khasir. Wa la ahad yurid al-khusran hatta min al-kuffar. Agar mana shu 4 ishni qilmagan odam bu dunyo va oxiratda ziyon ko'rguvchilardan bo'ladi. Yuqassim al-ulama as-sabr ila thalathati aqsam. Ulamolar, ya'ni islom ulamolari sabrni 3 qismga bo'lishadi. Sabrun ala ta'atillah hatta tu'adda kas-sabr ala as-salat, siyam. Birinchisi Allohning to'atida sabr toqatli bo'lishlik. Bu, demak, Allohning farzlarini va buyruqlarni qilayotganda, ibodatlarni qilayotganda mana shunda bardavomli bo'lish, bu ham sabr bo'ladi. Sabr an ma'siyatillah hatta tushtanab, kas-sabr an al-shirk an ar-riba. Ikkinchisi sabrning ikkinchi turi bu Alloh harom qilgan narsalardan tiyilishlik. Ya'ni shirkni Alloh harom qildi, riboni Alloh harom qildi. Mana shu narsalarni qilmasdan tiyilib turishlik sabrning ikkinchi qismi bo'ladi. Sabr ala aqdarillah ma yuqaddir Alloh al-abd marad faqr. Sabrning 3-chi qismi bo'lsa, bu Alloh taolo taqdirda belgilab qo'ygan insonga yetuvchi ba'zi bir holatlarda balo qazo etib qoladigan paytda, mana shu paytlarda hamma narsa Alloh taolodan kelgan tur, shunga sabr qilishlik bu sabrning 3-chi qismi bo'ladi. Vallohu a'lam. Alloh yaxshiroq bilguvchi.